Bu say hareketleri zoya ketmedi. Yaşlıgımızdan indi ayım okuduğu çubuğundaki üyümüzde kitap kopyalardı. Bundan taşkar dedem hem her haftalık gazetelerde muntazam araçta alıp okurdular. Üyde oca okuşke bağıştan aldım, okuşke kızıksız başlayken ben de ayımge okuyattın gidip okuyattırken ben. Yaz üstü okuşta okuyattırken ben mektepke bağıştan aldım. Oca Kirilce, Latince okuşta bilerdim. Yaz üstü indi yazıyorum çok ailemezdi, lakin bir malal okurdum. Oca oşancın okuşke kopyalar kızıktım diye böyleyim ki okuşke bağıştan ki oca birinci sınıf rakbarım. Aytgan edi matematika marsda ham shu oyda ham shu yerda ham shu deganda keyin o'ylab qarasam haqiqatdan mukammal fan endi matematika ekanda o'shaning uchun bu fanga mehrim boshqacharoq bo'ldi. Matematika fanidan o'z tengdoshlari orasida yaqqol ajralib turuvchi Sardor dastlab 4-sinfda o'qib yurgan kezlarida viloyat miqyosida o'tkazilgan matematika fani olimpiadasida 1-o'rinni qo'lga kiritdi. Bu yutuq Sardorning ilk natijalaridan biri bo'lib, mazkur e'tirof bo'lg'usi matematikning kelgusidagi yuksak mukofotlari debochasi edi. Ixtisoslashtirilgan maktab bor 40-yillisi, u nafaqat viloyatda, balki respublikada ham Qoramboy Batirov direktor bo'lgan, o'sha asoslagan. Shu litsiyaga imtihon topshirganman. İmtihan topshirganman, lekin imtihondan o'ta olmaganman. Sababi men 5-sinfda futbol maktabiga borganman, o'sha paytda ozroq o'qimaganman-da. Lekin o'sha Qoramboy Batirov meni avvalgi natijalarimni eshitib, balada iste'dod yo'qolmaydi, faqat o'z ustida ishlamagan bo'lishi mumkin ozroq deb uyimizga kelib o'qishga taklif qilganda meni. Aslida men imtihondan o'ta olmaganman. Keyin shu maktabda o'qishni boshladim. Shundan so'ng aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan maktab internatida tahsilni davom ettirgan Sardor biroz muddat o'zidan nisbatan bilimliroq bo'lgan tengdoshlari orasida matematikani o'zlashtirishga qiynaldi. Zukko tengqurlarining bilimdorligi uning dunyoqarashi va ilm olishga bo'lgan ishtiyoqini yanada kuchaytirdi. Boshida haqiqatda sinfimdagilar kuchli edi mendan, sababi men 1 yil faqat futbol bilan shug'ullanganman, matematikani yig'ishtirgan edim. Lekin o'z ustimda uydan chiqmasdan qaytadan ishlaganman. Yil oxiriga borib, ularga yetib oldim, nafaqat yetib olganman, balki o'tib ham ketganman. O'sha litseyda ichki olimpiadasida 100% natija bilan 1-o'rinni olganman. Sarda o'zi bolaligidan, yoshlikdan tirishqoq o'qishga nimaga yo'naltirgan shu turmush o'rtog'im o'qituvchi bo'lgandan keyin boshlang'ich sinfda onasi o'qitgan. 5-sinfdan keyin Sardarni o'qishini yaxshiroq o'qish uchun o'zimizdan 9-10 kilometr uzoqdagi ixtisoslashtirilgan litseyga topshirganmiz. Bilimini shu yerda davom qildirgan. O'qiydigan nimasida orasi uzoq edi bizani uyga. 9-10 kilometr, 9-10 kilometrga velosipedda qatnardi. Qishda bo'ladimi, issiqda bo'ladimi, shu ertalab vaqtli 7-da chiqib ketib, kechki 7-ga kelardi. Oyim o'qituvchi bo'lganliklari uchun o'sha men 1 yil oldin borganman-da maktabga, imtihonga tayyorlardilar. Ko'chaga chiqarmasdan o'sha imtihonga tayyorlagan, o'sha oynadan qarasam o'rtoqlarim o'ynab yurganini ko'rib, oyimdan xafa bo'lardim-da. Xafa bo'lardim. Keyin maktabda sekin-sekin o'qish davomida aslida oyim o'sha paytda to'g'ri qilganligini tushunib yetganman, lekin boshida xafa bo'lganman. Keyin uyimizdan uzoqda, uyimizdan 9 km uzoqda o'sha boya aytgan 40-chi ixtisoslashtirilgan litseyga dadam olib borgan, shu yerda o'qishing kerak deb. O'shanda velosipedda qatnaganman, sovuqda ham, issiqda ham. Ba'zida velosipedim buzilib qolardi, ba'zida oldimdan shamol esgan paytlar qiynalardim-da. Dadamdan o'sha paytda xafa bo'lardim. Meni qiynoqlarga soldi, shunda o'zim uyda yonida o'qib bersam ham bo'lardi. U yerda ham zo'r edim, bu yoqda ham zo'rman degan fikrlar o'tgan. Lekin keyinchalik bilsam, o'sha u yerda yuqori natijalarga erishgandan aslida dadam to'g'ri qilganligini tushunib yetganman-da. Sardor 9-sinfga o'tganida ustozi Mehnat shuhrati ordeni sohibi Shuhratboy Boltaboyev shogirdining ilmga chanqoqligini va iste'dodini inobatga olgan holda sening iqtidoring bor. Agar intilsang, oliy o'quv yurtiga imtihonsiz kirishing mumkin deya ruhlantirdi. Ustozning maslahatlari va bergan saboqlari tufayli Sardor matematikani yanada chuqurroq o'rgana boshladi. O'sha odamni gapi bilan matematikani yanada chuqurroq o'rganishni boshladim. Nafaqat matematika, boshqa fanlarni ham o'qirdim, hamma fanga qiziqardim, hamma tarixga qiziqardim, faqat matematikaga mehrim baribir boshqacha edi. Keyin 9-sinfimizda Qahramon Ibodullayev, Saddiqajon Sirojov nomidagi akademik litsey direktori o'zining ustozlarining xotirasiga olimpiada o'tkazadi Xorazm viloyatida har yili Ilhom Otajonov nomidagi xalqaro olimpiada. O'sha olimpiadada 1-o'rinni olganman va imtihonsiz o'sha Sirojov nomidagi litseyga qabul qilinganman. U yerda
meni Rahmanov Umid aka degan ustozim bor. Ustozim O'zbekistonning tarixida birinchi bronza va birinchi kumush medallarni qo'lga kiritgan odam. 2000-yil va 2001-yillar xalqaro olimpiadada. Shu odam qo'lasida shug'ullanganman. Keyin u yerda tushunib yetdimki, til bilmasa odam uzoqqa bora olmasligini, tor doirada qolib ketishini tushunib yetganman. Chunki olimpiada bo'yicha materiallar, o'zbekcha materiallar juda kam. Ruscha adabiyotlarda va inglizcha adabiyotlarda juda ham ko'pligini tushunib yetganman. Orada til ham o'rganganman, rus tili, ingliz tilini o'rganib, o'sha chet el adabiyotlari bilan internetda saytlar bor. Keyin internetda shunaqa sayt borki, hamma davlatdagi iqtidorli bolalar kiradi, bir-biri bilan fikr almashadi, bir-biri masalasiga yechim yozadi, shunaqa zo'r sayt bor. Shu sayt orqali tayyorlanganman. 2013-2015 yillar mobaynida Sardor Bozarboyev ketma-ket 2 marta respublikamiz miqyosida o'tkazilgan Ilmgohim iftixorim olimpiadasi va Toshkent shahrida o'tkazilgan matematika olimpiadasida 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. O'zi dastlab xalqaro olimpiadada 1-chi marta 2015 yil yanvar oyida Qozog'istonda qatnashganmanda. O'sha joyga borganimda sog'lig'im yomonlashib qoldi biroz, o'sha muhitga moslasha olmasdan 1-chi marta chet elga chiqishim edi. O'sha yaxshi qatnasha olmadim, lekin maqtov yorliq oldim, ba'zi medal ola olmagandim. Kelganimda tushkun kayfiyatda edim. Umuman o'qish yoqmay qolgandi biroz. Keyin Toshkent shahrida Politexnika universitetida olimpiada o'tkazildi, respublika talabalari o'rtasida ochiq olimpiada. O'sha joyda borib 100 ball bilan 1-chi o'rinni olganman. Maksimal 100 ball bilan 1-chi o'rinni olganman. Bu o'zimga ishonchni qaytarib berganda menga. O'zimga ishonchni qaytarib bergan, keyin yana dars qilishni boshladim. Keyin shahar olimpiadasi bo'lgan, shahar olimpiadasida ham 1-chi o'rinni oldim. Shuningdek, Sardor Toshkent shahrida matematika fani bo'yicha o'tkazilgan Lomonosov 2015 xalqaro fan olimpiadasida ham munosib ishtirok etib, oltin medal sohibi bo'ldi. Respublika fan olimpiadasida faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritdim va imtihonsiz o'qishga qabul qilindim. Ya'ni o'sha imtihonsiz o'qishga qabul qilinishim aniq bo'lgan holatda men jahon olimpiadasiga ketganmanda Tailandga. Ya'ni menda bosim deyarli yo'q edi, talaba bo'lib bo'lganman. Endi faqat yaxshi natija ko'rsatishdi. Xudoga shukr, u yerda yaxshi natija ko'rsatganman. O'sha terma jamoaning ichida eng yaxshi natija bilan bronza medal qo'lga kiritganman. O'zbekiston terma jamoasi oxirgi marta 2011 yil medal qo'lga kiritgan edi. Oradan 4 yil tanaffusdan keyin men medal olganmanda. Bu qaytib kelganimizda katta tantanalar bilan kutib olingan va odam mehnatiga yarasha rag'batlantirilganini his qilib, yana ham xursand bo'lganda. O'zi yoshligimdan matematikaga qiziqib kelganman. Endi matematika kichkina paytimizda faqat matematika deyilardi. Keyinchalik, masalan, sinfimiz kattalashgandan keyin algebra, geometriyaga bo'linish boshladi. Keyinchalik yana ham tarmoqlarga bo'linib ketdi. O'sha akademik litsiyaga qabul qilingandan keyin olimpiadaga tanlanishni boshlaganman. Qarasam, olimpiada 4 ta soha bo'yicha bo'lar ekan. Sonlar nazariyasi, algebra, geometriya va kombinatorika. Shular ichida men sonlar nazariyasiga qiziqib qolganman. Bu qiziqishimga birinchi sabab Leonid Eylerda gapi bor. Sonlar ajoyib. Agar sonlar ajoyib bo'lmasa, bu dunyoda ajoyib narsaning o'zi yo'q degan fikr bor. Keyin shu sonlar nazariyasiga qiziqib ketdim. O'zi hamma sohasiga qiziqdim, lekin sonlar nazariyasi ba'zi ko'proq abstrakt bo'lgandan keyin ko'proq bilimni, ko'proq tafakkur talab qiladi. Masalan, geometriya chizma chizamiz, ko'z oldimizga keladi, lekin sonlar nazariyasi ko'proq abstrakt fikrlashga olib keladi. 2015 yil Butunjahon olimpiadasida qatnashganman, Tailandda Chiang Mai shahrida bo'lib o'tgan. O'shanda 2 kun davom etadi olimpiada, har kuni 3 tadan masala beriladi va 4.5 soatdan vaqt beriladi. Bu yerda asosan masalani yechishdan tashqari vaqt to'g'ri taqsimlash ham muhim o'rin tutadi. Men 1-chi kuni deyarli medal olishim aniq bo'lgandan keyin 2-chi kuni kayfiyatim yaxshi edi, kirganman 3 ta masala edi, lekin sonlar nazariyasiga oid masalalarga mehrim tushdi-da. O'sha masalani o'zi butun masalalarga 4.5 soat vaqt ajratilganiga qaramasdan bitta masalaga men 3.5 soatda yechdim. Asli ko'proq vaqt sarfladim, lekin o'shanda afsuslanmadim. Bu afsuslanmasligimni keyin tushunib yetdim. O'sha masalani butun olimpiada bo'yicha 31 tagina odam yechgan. Bo'lmasa olimpiadada 800 dan ziyod odam qatnashgan. Sonlar nazariyasiga oid masala edi. Men 12 ta varaqqa yozganman uni. O'sha mendan boshqalar yechgani bilan meni yechim boshqacharoq topilganda va special prize sovrinni bergan o'sha maxsus. Keyin masalan muallifi serbiyalik Dusan Jukic degan olim, kuchli olim ancha shu kelganda qayerdansan deganda O'zbekistondanman dedim. Keyin Xorazmdanman dedim. Gaplashganman. O'shanda u Al-Xorazmiyni taniganini aytdi. Keyin o'sha odam gapidan keyin yana ham g'ururlanib ketdimda.
shu borib O'zbekiston Milliy universiteti matematika fakultetiga topshiraman, boshqa joyga topshirmayman deb o'zimga o'sha paytda maqsad qo'yganman. O'sha Tailandda turib maqsad qo'yganman. Al-Xorazmiyda gapirgani menga milliy g'urur bag'ishlab, o'sha yana ham Al-Xorazmiyga munosib izdos bo'lish deb tuydimda o'sha paytda. Mamlakatimizda iqtidorli yoshlarning davlat tomonidan munosib rag'batlantirilib, ularga yuksak e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatishdik ezgu an'ana shakllangan. Jumladan Sardor Bozorboyev ham xalqaro olimpiadalarda erishgan yutuqlari uchun Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetiga imtihonsiz qabul qilindi. Bu yerda baribir muhit boshqacha, masalan, maktabda eng zo'ri bo'lishingiz mumkin, bitta ikkita bo'ladi. Litseyda ikkita uchta bo'lishi mumkin, lekin universitet deganda endi respublika bo'yicha eng saralangan odamlar keladi. Muhit baribir yaxshiroq bo'ladi, sababi maktabda eng zo'ri bo'lasiz, o'zingizga harakat kamroq bo'ladi-da. Universitetga kelgandan keyin sizga raqobatbardosh kursdoshlaringiz bo'lganini ko'rib, o'zingizda ishlashingiz yaxshiroq bo'ladi-da. Motivatsiya bo'ladi. Masalan, hammadan zo'r bo'lsangiz, sizda ishlamay qo'yishingiz mumkin, lekin bu yerga kelganda o'sha men bilan teng darajadagi, men bilan ba'zi jabhalarda mendan oldinda bo'lgan talabalarni ham ko'rdim va o'z ustimda yana ham ishladim-da. Hozirgi kunda O'zbekiston Milliy universitetimizning matematika fakultetida talantli yoshlarimiz anchagina. Bir qancha talabalarimiz xalqaro olimpiadalarda yuqori o'rinlarni olib kelmoqda. Shulardan biri mana Bozor Sardor. Bu talabamiz matematika fakultetining matematika yo'nalishi 3-kurs talabasi. Talabalar orasida har xil toifali talabalar bo'ladi. Sardorni boshqalardan ham farq qiladigan joyi bu ko'pchilikka yordam berishga intiladi. Nafaqat o'zini muvaffaqiyatini, u o'zidagi bilimni boshqa bilan baham ko'rishga har doim tayyor. Bu xudo xolasa kelajakda bunaqangi yoshlarimiz mamlakatimizdagi juda katta yordam ko'rsatadi degan umiddamiz. Sardorning o'quvchilik yillaridagi muvaffaqiyatlari talabalik yillarida ham davom etdi. Qahramonimizning yutuqlari borgan sari ko'payaverdi. U 2016-2017 yillarda O'zbekiston Milliy universiteti stipendiyasi hamda Qori Niyoziy stipendiyasi sohibi bo'ldi. Shuningdek, yosh matematik 2017-2018 yillarda ketma-ket 2 marta Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida o'tkazilgan xalqaro matematika olimpiadasida oltin medal sohibi bo'lish bilan bir qatorda Moskva davlat universiteti tomonidan har yili muntazam ravishda o'tkaziladigan Lomonosov olimpiadasini tashkillashtirish va o'tkazishdagi faolligi uchun minnatdorlik maktubi bilan ham taqdirlandi. Bu talabamiz yosh bo'lishiga qaramay 2017 yil O'zbekiston Respublikasi Yoshlar Ittifoqi tomonidan ta'sis etilgan O'zbekiston belgisi ko'krak nishoniga erishga sazovor bo'ldi va bundan keyingi ilmiy izlanishlarida albatta omadlar tilaymiz. Hozirgi zamonaviy matematika keskin ildam tarzda rivojlanib bormoqda. Hozirgi paytdagi zamonaviy matematikaning yutuqlariga erishishiga va hozirgi ustozlarimiz akademik Ayipov, akademik Sadullayev va shularni izdoshi bo'lishiga tilakdoshmiz. Ko'p tanishlarim endi men imtihonsiz o'qishga kirish huquqim bo'lgandan keyin diplomatiyaga, iqtisodiyot universitetlariga, moliya universitetlariga, nufuzli universitetlarga topshirgan deyishganda, yo'q deb o'zim matematikaga muhabbatim tufayli Milliy universitetga topshirdim. Sardor Bozorboyev ayni paytda O'zbekiston Milliy universiteti qoshidagi Sadis Rojiddinov nomidagi akademik litseyda o'quvchilarga matematikadan saboq bermoqda. O'z bilimlarini o'zgalar bilan baham ko'rishdan sira toliqmaydigan Sardor Bozorboyevning o'quvchilari ham xalqaro matematika olimpiadalarida qatnashib, yosh ustozlari singari yuksak natijalarga erishishni maqsad qilishgan. Rojiddinov nomidagi akademik litseyda o'qiganimdan keyin bu yerda hozir bir ajoyib an'ana yo'lga qo'yildi. Masalan, shu litseyda olimpiadada yutib, o'sha imtihonni o'qishga qabul qilingandan keyin o'sha Sirojiddin litseyiga borib, universitetda 1-kurs talabasiman, lekin darsdan keyin bo'sh vaqtimda borib, litseyga qabul qilingan iqtidorli talabalarni olimpiadaga tayyorlashni boshladim. Pul birinchi o'rinda emas edi. Haftasiga 4 kun borib dars o'tardim. Bu o'zim ko'p vaqt ajratardim ularga. Keyin sekin-sekin an'anaviy yo'lga qo'yildi-da bu narsa. Masalan, qishda 4 ta o'quvchim 3 ta bronza, 1 ta kumush medalni qo'lga kiritdi.
Yani neticelerim yaxşılanıyordu. Şimdi, mesela Xudo xohlasa birinci qaldirg'ochlarim deyman. Şimdi hozir üçüncü kursum bo'lsam, o'sha ular birinci kurs paytida ders o'tishni boshlaganman. Üçüncü kursdan Xudo xohlasa yaqinda olimpiadalarda qatnashadi. Ular ham yaxshi natijalarga erishishiga umid qilaman. Ve şimdi ular davom qildiradi meni ishimni-da. Men keyingi yildan o'zim ilmiy ishlarimni o'sha chet elda magistraturani davom qildirishga kirsam, ular endi meni o'rnimga borib Sirojiddin liseyda olimpiadaga tayyorlashni boshlashadi. Ya'ni Sirojiddin liseyda endi jarayon uzluksiz jarayon davom qiladi olimpiadaga tayyorlanish. Ya'ni shu yurtimiz sharafini himoya qiladi ular. O'sha liseyimizda an'anaviy kuchli bolalar tayyorlanadi deb o'ylayman. Sardor bo'sh vaqtlarida badiiy va ilmiy kitoblar o'qiydi. Qolaversa, sog' tanda sog'lom aql deganlaridek, futbol, shaxmat va stol tennisi singari sport turlari bilan shug'ullanadi. Soat 2 gacha, 3 gacha dars qilardim. Odam bir narsani bilaman, odam har qanday sharoitga moslashuvchanda, eng moslashuvchan jonzot menimcha odam bo'lsa kerak. Masalan, 8 soat uxlasangiz ham o'sha lekin men uyquni kamaytirib, sekin-sekin kamaytirishni boshladim. Masalan, olimpiadaga tayyorlanib yurgan paytlarim 4 soatgina uxlasam ham kun bo'yi tetik yurardim. Faqat ertalab yugurardim. Ertalab yugurganim uchun tetik yurardim kun bo'yi. Haftada 2 marta futbol o'ynardim. Hech qachon futbolni kanda qilmaganman, hech qachon. Men shunday tuyuladiki, uni lug'atida go'yoki qila olmayman degan so'zni o'zi yo'qdek tuyuladi. Keyinchalik bildimki, uni shiori ham qiyin ish bu, hali qilib ko'rilmagan ish degan shiorga amal qilar ekan. Bitta gapi bor dadamni, g'alabadan hamma motivatsiya olishi mumkin. Mag'lubiyatdan faqat kelajagi buyuklargina motivatsiya oladi degan gapi bor. Shuning uchun har qadamda mabodo yiqilsam, mag'lubiyatga uchrasam ham men bundan ham motivatsiya olishim kerak, hali natijaga erishaman deb yana olg'a davom qilaveraman o'sha dadamning gapidan keyin. Meni maqsadim o'zim havas qilgan insonlar bor, masalan, Azim Basadullayev, Gulmurzo Xudoyberganov, Shavkat Ayipov, akademiklar, o'shalarga havas qilganman. O'sha chet elda o'qib kelib, u yoqda yashab qolib ketish niyatim yo'q. U yoqda o'qib kelib, u yoqda o'zimizda rivojlanmagan yoki o'zimizda yo'q bo'lgan sohalar bor. Ilm rivojlanishda faqat masalan, o'sha chet elda o'rganib kelib, o'zimizda tatbiq qilib, ilmiy maktabga asos solish. Atrofimda o'zimni masalan, hozir olimpiadaga tayyorlayotgan bolalarni baribir ham hammasini Milliy universitet haqida shunaqangi taassurot qoldirganmanki, ularda hozirdan maqsadi bor, Milliy universitetda o'qish maqsadi. Ya'ni ular Milliy universitetga keladi. O'sha shogirdlarimni men keyingi ilmiy ishlarda ham ustoz bo'lib, xudo xohlasa, o'zim atrofimda o'quvchilarimni yig'ib, ilmiy maktabimga asos solish, akademiklarga o'xshagan qisqa qilib aytganda o'sha yurtimizni ilm fanini rivojlantirish yanada. Shunaqa yaxshi maqsad qo'ysa, o'z hayot yo'l davomida omad ham kelaveradi-da. Men bu narsaga ko'p guvoh bo'lganman. Moddiy tomonni boshqa narsalarni o'ylamaslik, birinchi o'sha vatanga, yurtga, xalqqa foyda keltiradigan narsani maqsad qilib intilaversangiz, o'zi xudo o'ylaymanki, omadini beraveradi. Ilm ma'rifatga intilgan yoshlarimizni mamlakatimiz kelajagining bunyodkorlari desak, mubolag'a bo'lmaydi. Sardor Bozorboyev singari iqtidorli va kelajagi porloq yurt farzandlari bor ekan, mamlakatimiz yanada ravnaq topib, uning dovrug'i butun jahon uzra dong tarataveradi.